Uzr, qovoq olib bera olasizmi? Hani pulingiz bo'lsa, mayli, man boshqasidan so'rayman. Hop, oling. Overaymi? Hop, oling. Olavering. Hop. Qovoq olib beryaptilar menga. Shunaqa qizlar ko'paysin. Mayli, duo qilib qo'yasiz. Siz orqamdan shunaqa yuraverasizmi? Kassaga borib turing, boraman hozir. Siz ketib qolsangizchi? Ketib qolayman. Kim to'laydi qovoqni ketib qolsangiz, voy? Yo'q, hozir man g'alati bo'lyapman, orqamdan yurmay anaqa. Shokolad ko'ryapsiz. Ha, shokolad ko'raman. Mana bu yerda zo'r shokolad ko'rdim. Kim beradi? Ushlab turing. Ushlab turing, man ko'rsataman sizga. Soling menga. Zo'r shu ofis bor-ku. Ha. Men buni olmayman, lekin menga bu kerak emas. Ha? Menga bu kerak. Yo'q, man qarang, bitta yeb ko'rganmisiz buni? Yo'q. Nimaga ochdingiz? Qo'shib berishing. Voy, qovog'iga pul yetmagan, shokoladga qayerdan yetsin, voy. Anu bitta narsa qolib ketyapti-da olishga. Nima? Xijolat bo'lyapti odam aytishga-da. Menga qarang. Shuncha narsa olib bo'ldingiz ayting endi. Olib kela qoling bir yo'la, olarkanmiz, baribir to'g'ri. Qimmat emas. Ya, Kamroq mani ham. kam xullas puli. Hop, hop, keling. Hop. Keldim man. Hop. Qovonni ko'taring. O'zingiz xo'p dedingiz-ku. Men sizni tanimayman. Uzoqroq yuring, iltimos.